Assalomu alaykum, YouTube chorva ishqibozlari, Dangal savdo YouTube kanalimizda ashaddiy hurmatli obunachilar. Xudo xolasa, sog'lom jihatidan dehqonda, xo'p, zotga buqa. Endi zotga deymiz. Endi ishqibozi xohlagan yo'nalishda olaveradi. Xohlasa boqqani boqishda ham bir tonnalik qilib yetiltiradigan zotdagi toza российский порода ni, xo'p, yoshidan chiroyli qilib dehqonlardan birinchi qo'ldan olib chiqib ketasizlar. Xudo xolasa, 23-iyul sanasiga Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Guliston qishlog'idan, zo'ridan, novvosi haqiqiy черный пестрый sidan chiqarib beramiz. Diyorbek, yaxshimisiz? Ishingiz yaxshimi? Qalaysiz endi? Ertalabda съёмка qilib olyapmiz. Ertalab o't solinmagan ekan hali? Yo'q, qaralgan yo'q rostman, ha. Ishqiboziga shu jaydari holatda, hop, garantiya jihatidan yoritib beramiz. Kurak tishi bormikan? Yo'q, kurak tishi yo'q. Yo'q, ha, yoshiga yosh, ha. Yosh. Ko'ringlar, shu turishiga shu go'daga hali kurak tishi yo'q. Zo'r. Demak, xudo xohlasa, tonnali variantidan ekanda. Xudo xohlasa. Qo'ylari средний garantiya jihatidan 1,40 atrofida chiqadi. Yani 40-45 hisobda olaversa, 40 atrofida bemalol chiqadi. Ishqiboziga chiroyli qilib, yaxshi narxlarda yopishtirib yetiladi. Novvosda bilasizlar, uzoq yetilmaydi. Yopishtirib o'sha 2-3 million, 1-2 million farqini yetiladi bu. Joning sog' bo'lsin. Yaxshimi axir, o'zi yuvoshligi aniq ekan. Yuvosh mana. Yuvosh bo'lmasa ushlab turib bo'lmaydi bunaqa. Ehtiyot. Hajjon. Ana bo'lmasa, talpayapti. Ko'ringlar mana. To'nlari aloqaraligi zo'r. Загон ga ishlatilganmikin bu? Bir ikki marta ishlatildi. Ha, yaxshi, ha? Yaxshi. Ehtiyot. Bunday pastda o'tkazib yubor arqani. Holi qo'yib yuboring bitta. Ha, nuqtani pastda tursin-da. Ha, endi ag'iga o'tkazib. Ag'iga, ag'iga. Ehtiyot bo'ling o'zi. Mana akalar. Aha. Ketdik. Baqa bitta yetaverib qaytib. Mana hamma tuyoqlari nimaligi, zotligi bilinib turibdi. Tak. Ikkita uraversa, iloji uriladi. Mana bir bo'lmasa olib qochib Tashqariga ketadi. Chiqmagani uchun bunday Ha. bilan o'ynaqlab qo'yyapti. Kuch ko'pda. Ha, mollar ham baqiryapti ichkarida. Xo'p, narxni aytaveramiz. Ishqiboziga xohlagan yo'nalishga sozlab olaveradi. Asosiy narxi ancha yo'lida qilib yetiladi. Nechi pul endi? Jo'rajon, bu narxi Ha, 33 million kam bor. 33 kam bor. Ehtiyot bo'ling. Tak, tak, jonivor, tak. Kelishamiz. Aha, Endi tak tur. xayriga o'tib beramiz. Xayriga sunnatiga savdosi bo'ladi. To'g'risi, dehqon ishqibozlari 3-4 ta deymiz, 5-6 ta deymiz, xonajini bor, yetuk qochma xonajilar bo'lsa, bemalol ishlatsa bo'laveradi. Juda zo'r variant mana. Sinovdan o'tgan. Bu tarafini ham ko'rsataylik. Joyidan tushib ketaverasizlar. Xo'p, juda ko'p yanqiron kuni bir ikkita obunachimiz chiqib, buqalar tomosha qilib tushib ketdi shular ham. Ko'rib, ha, narx-navo bilib tushib ketdi. Bundan kichikroqlari ham bir 30 ga qarab sotildi. Yanqiron bozorda. 20-iyul sanasi bo'lgan kuni. Ishqibozlarga mana sizlarga o'shani undan ham kattaroq, o'sha ikkita obunachimiz ko'rib qolsa birortasi, undan katta, lekin aniq sotilgan buqalardan 33 million yopishtirib, savdosi kam, o'zlaringdan доставка lar kelishasizlar. Yaqin o'rta bo'lsa, bemalol yetkazib yo o'tib beraveradi narxida, baqa totaveradi. O'tib beramiz. Aha. Uzoq bo'lsa kelishasizlar. 33 million narxida. Hozir videodan oldin gaplashib, hol qo'yib yuborgin, tak tak tak. Xitoy kelyapti, ko'zni oldiga kelib qolyapti onasi. Mana shunday, yani holi tursa jim turadi. Ma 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 ma. Ishqibozi 33 milliondan savdosi o'zlaringni molni gavdalari, yeb ichishlari, xudo xohlasa. Garantiya. Kurak tishi yo'q chetidan, yoshiga yosh chetidan olib chiqib ketasizlar. Xudo xohlasa, Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Guliston qishlog'i. Nomerlar nechi edi? 99lik. Aha. 227 98 97. 227 98 97 nomerlar aloqaga chiqib savdo boshlayverasizlar. Ko'raverasizlar, ishqiboziga toza черный пестрый. Shu baquvvat variantidan, unaqalik o'sib ketadigan, tonnali bo'ladigan variant qisqasi. Yana где-то bir 10-15 santi o'ssa kerak hali bu. Yoshiga yetib borganda, yoshidan o'tganda. Zo'r ekan, layklar bosamiz. Ish bitadi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa bitiramiz. Bo'ldi, ishqibozni ko'raverasizlar ekan. Molni buqani zo'rini boqaman. Tumshug'igacha oq variantidan ekan, ko'ringlar. Ko'raverasizlar. Shu.